Assalomu alaykum, obunachilar. Qumtepa bozori, Novvos bozorini videosi. Sotildimi, tog'a, bular? Sotilgani yo'qmi? YouTube'ga video olyapman, tog'a. Olavering. Hali 49 million qilishyapti. Bu ikkovini 50 million qilyapti. U ikkitani 52 million qilyapti. Qizil bilan shu yerda. Bu 49 million ukasi. Bu ikkovi 50 million. 50 million. Nari kattalarchi? Bu qizil bilan shu 52 million. 52 million qilinyapti ekan. Telefon nomeringizni qo'yib beraylik, tog'a? Ha, Instagramga qo'ydik uni. Nechi edi telefon nomer? 67 67 bo'ldi, yozib qo'yamiz, ekranga chiqadi. 409 67 67. Bozoringiz bersin, tog'a. Hormay aka. Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 22 deyapman, aka. 22. Nechi pul qildi bozor? 21 ga berilmabdi. 400 kiloga borib bormaydi bu, aka. 380 atrofidan. Telefon nomer qo'yib beraylikmi? Sotib yuborasizmi, aka? 99lik 914 914 75 77. 75 77. Bozoringizni bersin, aka. Mana bu shved ekan. 450 kilo atrofidami, undan ko'proqmi? Ha, 500 tepasida ekan. Nechi pul deyapsiz, aka? 30 milliondancha tushib beriladi. Bozor nechi pul qilyapti? 26. 26 ga berilmayapti ekan. Telefon nomer qo'yib beraylikmi, aka? Necha? 91 91lik 206 206 03 03. 0302. Bozoringiz bersin, aka. Kimdan ekan, aka, bu? Sizdanmi? Tamam, aka. Nechi pul deyapsiz, aka, narxini? Nechi pul? Nechi pul, misol 20 millionmi, 25 millionmi? 25 million kami bor. Bozor nechi pul qildi? 21 ga berilmadi. 350 kilo atrofidami, aka? Sotib ko'rmagansiz. Telefon nomer qo'yib beraylikmi, aka? Nechi nomeringiz, ayting, aka? 90lik 290 90 05 90 01 ekan. Bozoringiz bersin, aka. Ashla basharasini chiqaring. 400 kiloda atrofidami, aka, bular? 400 kiloda atrofida mana. Nechi pul deyapsiz narxini, aka? Akamiz biladi, aka. Akangiz biladilarmi? Savdo bo'lyaptimi? Ha, savdo bo'lyapti ekan. Bozor nechi pul qildi, bilmaysizmi, ehtiyot? Bo'ldi. Ko'raylikmi nariga? Bir 350 kiloda atrofidami, ko'proqmi? Shunaqa ekan. Nechi pul deyapsiz, aka, narxini? 22 deyapmiz, 19 yarim so'raymiz. 22 narx aytishibdi, 19,5 ga berilmabdi. 20 ga bo'lsa berib yuboriladimi, aka? So'rayveramiz 20. 20 ga bo'lsa berib yuborilar ekan, mana qiziqqanlar. Telefon nomeri necha, aka? 91 91lik 655 655 31 51. 31 51. Bozoringizni bersin, aka. Mana juda ham chiroyli mol ekan. O'zingiz boqqanmisiz, aka, buni? Tirikchilik ekan. Zoti qanaqa buni? O'zimizni mesni, ammo sutga to'ygan shekilli bu. Tuyoqlari ham chiroyli, istagan tuyoq ekan. 21,5 ga berilmabdi. Tish buzmagan bu hali. Nechi pul narx aytdingiz o'zi? 23 million narx aytilibdi, 21,5 ga berilmabdi. Telefon nomer qo'yib beraylikmi? Qo'ying. Nechi? 90lik 273 Necha? 273 273 36 36. 36 36 mana. Bozoringiz bersin, aka. Bir 320 kilo atrofidami, aka, bu? Bir Ko'chat aka molda. Orqalarni oling. Bir tonnaga borsa kerak boqsa buni, aka. Zo'r ekan, aka, mol. Tillo tishli ekan meni. Zoti qanaqa buni, aka? O'zimiz jaydarimi aka bu? Zoti jaydarimi yo? Qirg'iz aka. Qirg'iz. Bir 450 kilo atrofidami aka? Shunaqa. 420 kilo. 420 kilo atrofida ekan. Nech pul deyapsiz aka? 30 kami bor. Bozor nech pul qildi? 26. 26 ga berilmabdi. Sutga to'ygan varianti ekan. Telefon nomeri necha aka? 99 99lik 007 007 4355. 4355. Zoti qanaqa buni aka? Shvedga sotishgan. Shvedga sotishgan ekan mana. Bo'zaymi aka bu yo'q? Enasini emal qo'ysangiz. Mashalloh. 300 320 kilo atrofidami? 320 kilodan oshiqroq ekan. Nech pul deyapsiz aka buni? 23 million kami bor aka. 23 million kami bor. Nech pul qildi bozor? Va aynan 21 so'rayapti aka. 21 ga berilmayapti ekan. Telefon nomeri qo'yib beraylikmi aka? Necha? 95lik. 95 95 813 813 73 72. 73 72 bozoringizni bersin aka. Ha, bormi? Telegramingizda mana shu Telegram, ha, ana shu nomerda aka. Telegram nomeri mana shunda. Nech pul deyapti o'ziz aka buni? Qancha? 30 kami bor. Nech pulga berilmadi? 27,5 ga berilmayapti ekan. Tishlari ham bo'zay hali. Tishlari ham bo'zay ekan, mashalloh. Mana. Ko'zi ochiq turibdi tishlari. Telefon nomeringizni aytib yuboraylik. 77 lik 415 67 67. 500 kiloga boradimi? Baylab qo'ydim. Bu simental nech pul aka, simental? 35 kami bor. Bozor nech pul qildi? 30 million 500 ming. 30 million 500 mingga berilmabdi. Mana. Mashalloh. Telefon nomeri necha aka? 91lik 91 lik 680 680 89 09. 89 09. Telefon qilaverasizlar. Bozoringizni bersin aka. Muhrimdan aka, telefon qilish. Muhriddin aka ekan.